Endi esa ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan va jamoatchilikning keng muhokamasiga sabab bo'lgan mavzulardan biriga o'tilamiz. Ayrim ijtimoiy tarmoqlarda Samarqand shahrida qora rangli Mercedes-Benz rusumli avtomobil haydovchisi xavfli harakatlar bilan drift qilgan holatni ko'rish mumkin. Bu Jahror Vali ko'chasida o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda ommani o'ziga qaratib Mercedes-Benz rusumli transport vositasi haydovchisi yo'nalishini keskin o'zgartirib, harakatlanganlik holati ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari va jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu qoidabuzarliklarni sodir etgan 1987-yilda tug'ilgan haydovchi va davlat raqam belgisi 01L700OA rusumli transport vositasi Samarqand shahar Kaftarxona mahallasidan topilib, yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan transport vositasi ko'zdan kechirilganda haydovchi o'zboshimchalik bilan old labavoy oynalarini ham qoraytirib, harakatlanib yurganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan qonunda belgilangan tartibda choralar ko'rilib, tushuntirish ishlari olib borildi. Transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirildi. Yuqoridagi holatlar bo'yicha to'plangan hujjatlar bu jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudi tomonidan o'rganilib, fuqaroning xatti-harakatlarida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183-chi, 194-chi modda 1-chi qism va 195-chi moddalarida nazarda tutilgan huquqbuzarlik alomatlari mavjud deb topilib, unga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi.